Assalomu alaykum, meni Insta oilam. Sizlarga judayam zo'r yangilik bilan murojaat qilib chiqmoqdaman. Aynan o'zimni mijozlarim uchun mana shu oyga oldingi storieslarni ko'radigan bo'lsalaringiz, скидка набор larni e'lon qilganman. Bu набор larimiz ichida доставка si ichida, undan tashqari har bitta набор olgan mijozimizga yoki menejerimizga bittadan raqam beraman va ularga mana shunday uchta telefon qo'yganman. Aynan mana shu oy oxirigacha mendan набор olgan mijozlarimizga raqam beraman va omadli raqam ishtirokchi egasiga mana shunaqa uchta Redmi A5 telefonini yutib olishlaringiz mumkin. Hozir sizlarga buni orqasini ko'rsataman, qanaqangi chiroyli ekanligini. Inshaalloh, eng kerakli odamga, omadli insonga chiqishi mumkin. Mana, faqatgina 930 minglik yo 1 020 000lik набор imiz yoki 1 millionlik покупка qilgan mijozlarim uchun bu telefonni qo'yganman. Ya'ni omadingizni sinab ko'rish imkoniyati bor, ham ozasiz, ham telefon yutib olasiz.